Dünyada sodir bo'layotgan eng so'nggi xabarlar bilan e'tiboringiz markazida RTV UZ kanali. Aziz vatandoshlar, sizlarga registratsiya podvozdeniyasi bilan trudovoy договор, udemleniyasi bilan dostavka, sizga qulay bo'lgan metrogacha bepul yetkazib berish xizmatini taklif qilamiz. Hoziroq ushbu telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Kim Chen Inning noyob droni. AQSh harbiylari MQ-9 Reaper va RQ-4 Global Nauk uchun Hellfire raketasining qayta ishlangan nusxasidan foydalanayotgan yangi Shimoliy Koreya uchuvchisi apparatini diqqat bilan kuzatib bormoqda. Bu vaqtda Amerika generali Patrick Costello 2024-yilda AQSh armiyasi assotsiatsiyasi konferensiyasida ma'lum qildi deb yozadi Business Insider. Shimoliy Koreya yaqinda RQ-4 va MQ-9 kabi Hellfire raketasining qayta ishlangan nusxasidan foydalanadigan razvedka va ko'p nishonli uchuvchisiz uchish apparatlarini taqdim etdi, dedi u. Uning so'zlariga ko'ra, umuman olganda Pxenyan 1-3 guruh dronlarini, ya'ni taxminan 600 kg yoki undan kamroq bo'lgan dronlarni ishlab chiqmoqda. Shimoliy Koreya Janubiy Koreya bilan birlashishni rasman rad etdi. Shimoliy Koreya mamlakatning yangi konstitutsiyasida Janubiy Koreya rasman dushman davlat sifatida belgilanishini tasdiqladi. Bu haqda 17 oktyabr kuni Koreya Markaziy axborot agentligiga xabar berdi. Ta'kidlanishicha, yaqinda Shimoliy Koreyani Janubiy Koreya bilan bog'lab turgan avtomobil va temir yo'llarini shimoliy qismlari vayron qilingani Janubiy Koreyani dushman davlat sifatida aniq belgilab beruvchi Shimoliy Koreya konstitutsiyasi talablariga muvofiq ko'rilgan muqarrar va qonuniy chora bo'lgan. Shunday qilib Shimoliy Koreya Seul bilan birlashish g'oyasidan rasman voz kechdi. Rossiya Idlibni bombardimon qilmoqda. Rossiya qurolli kuchlari hozirda Islom qo'shinlari nazorat ostida bo'lgan Idlibga zarba berdi. Bu vaqtda Rossiyaning Suriyadagi urushayotgan tomonlarni yarashtirish markazi rahbari o'rinbosari 1-darajali kapitan Oleg Ignasyukning bayonotida aytiladi. Viloyatning shimoli-g'arbiy qismi va Idlib shahrini nazorat qiluvchi Jabhat at-Nusra va Turkiston Islom partiyasi guruhlari Suriya hukumat kuchlari pozitsiyalariga javob zarbasini bergan. Eslatib o'tamiz, Asad armiyasi hozirda viloyatning janubi-sharqiy qismini nazorat qilmoqda. Isroil kuchlari Livanning Mixayib qishlog'ida katta miqdordagi portlovchi moddalarni portlatdi. Isroil askarlari qishloqning vayron bo'lganini tabassum va kulgi bilan nishonlayotganini videoga qayd etdi. Livan janubida isroilliklarning bombardimoni oqibatida 3 kishi halok bo'ldi. Mamlakat sog'liqni saqlash vazirligining ma'lum qilishicha, Isroil armiyasi Livan janubidagi Yirik Tir shahridan bir necha kilometr sharqda joylashgan Tayr deb bag'ishlog'iga hujum qilganda 3 kishi halok bo'lgan. Zelenskiyning so'zlariga ko'ra, bu bizning hamkorligimizga bog'liq. Putin aqldan ozgan va faqat urushni xohlaydi. Zelenskiy Ukraina parlamentiga ko'p qirrali g'alaba rejasini taqdim etdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy chorshanba kuni Ukraina parlamentida deputatlarga o'zining uzoq kutilgan g'alaba rejasini taqdim etdi. Loyiha harbiy, siyosiy, diplomatik va iqtisodiy elementlardan iborat. Ukrainaning g'alaba rejasi bu bizning mamlakatimiz va pozitsiyalarimizni mustahkamlash rejasi. Urushni tugatish uchun yetarlicha kuchli bo'lish, dedi Zelenskiy. Ushbu rejani amalga oshirish mumkin. Bu bizning hamkorlarimizga bog'liq. Bu Rossiyaga bog'liq emas. Rossiya ochiq tinchlikka intilmayotganini hamma ko'rib turibdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin aqldan ozgan va faqat urushni xohlaydi, dedi Zelenskiy. Ukraina bir necha hafta ichida Rossiyaga qarshi foydalanish uchun yadro qurolini yaratishi mumkin. Bu haqda Bild nashri xabar bermoqda. Nashr bu haqda ismini oshkor etmagan ukrainalik amaldorga tayanib xabar bermoqda. Bizda zaruriy jihozlar bor, malakali mutaxassislar bor. Agar buyruq berilsa, birinchi bombaga ega bo'lishimiz uchun bor yo'g'i bir necha hafta kerak bo'ladi, deya ta'kidladi qurol yetkazib berish bilan shug'ullanuvchi Ukraina rasmiysi. Tahlilchi Yulian Ryubkening fikricha, Ukraina 90-yillarda voz kechilgan yadro qurolini qayta tiklash uchun sabab Rossiyaning Kiyevga ikkinchi hujumi bo'lishi mumkin. Yo Ukrainada yadro quroli bo'ladi yoki u NATOga qo'shiladi. Zelenskiy Donald Trump bilan suhbatda tafsilotlarini aytib berdi. Donald Trump bilan suhbatda men unga shunday dedim. Bizda qanday yo'l bor? Yoki Ukraina yadroviy qurolga ega bo'ladi, bu biz uchun himoya bo'ladi yoki bizda qandaydir ittifoqqa a'zo bo'lishimiz kerak. Ukraina prezidenti Trump uni eshitganini va Ukraina tomonining dalillarini adolatli deb hisoblaganini qayd etdi. Zelenskiy Trump bilan suhbatda unga 1994-yilgi Budapesht memorandumini eslatib o'tganini bildirdi. Ushbu hujjatga ko'ra yadroviy quroldan voz kechish evaziga Ukrainaga hududiy yaxlitligi va suverenitetini himoya qilish va'da qilingan edi. Men unga aytdim, yoki Ukraina yadro quroliga ega bo'ladi,
Bu bizning himoyamiz uchun zarur yoki bizda qandaydir ittifoq bo'lish kerak. Biz bugungi kunda NATO'dan boshqa hech qanday samarali ittifoqlarni bilmaymiz, dedi Ukraina prezidenti. Zelenskiyning qo'shimcha qarashicha Ukraina yadro qurolga ega bo'lishdan ko'ra NATO'ni tanlaydi va Tramp uning fikrlarini eshitgan.